O'zbekiston va Qozog'iston respublikalarining tibbiyot sohasidagi do'stlik va hamkorlik aloqalarini mustahkamlash maqsadida Toshkent davlat tibbiyot universitetida Qozog'iston tibbiyot kunlari hamda O'zbekiston-Qozog'iston tibbiyot yoshlarining do'stlik haftaligi tadbirlari o'tkazilmoqda. Mazkur tadbir doirasida ikki mamlakatning yetakchi tibbiyot oliygohlari rektorlari, professorlari hamda talaba yoshlari ishtirok etib, ilmiy tajriba almashmoqda. Xususan, rektorlar ta'limda yetakchilik, ayollar ilmida innovatsiyalar va tibbiyot kelajagi bizda kabi mavzularda ma'ruzalar bilan yoshlarga ilhom bag'ishladi. Узбекская республика и Казахстаном – это давняя дружба, мы большие друзья. O'zbekiston va Qozog'iston respublikalari o'rtasidagi hamkorlik, do'stlik qadimdan mavjud. Xususan, ta'lim va tibbiyot sohasida hamkorligimiz ko'lami juda keng. Bizning tibbiyot universiteti ko'p yillardan buyon Toshkent tibbiyot universiteti bilan o'zaro shartnoma va memorandumlar asosida hamkorlik qilib kelyapti. Bu yerdagi pedagoglar Qozog'istonga, Qozog'istondan esa bu yerga kelib hamkorlik qilishadi. Birgalikda uncha katta bo'lmagan tadqiqotlar olib borishadi. Talabalar o'zaro tajriba almashib, tajriba orttiradilar va eng muhimi o'zaro tanishish, fikr almashish. Во всех своих проявлениях должна именно быть такой позитивной. Haftalik davomida 100 nafarga yaqin O'zbekiston va Qozog'istonning iqtidorli yoshlari ishtirok etib, simulyatsiya texnologiyalaridan foydalangan holda nazariy bilimlari va amaliy ko'nikmalari bilan o'zaro bellashib, mahoratlarini namoyon etmoqdalar. Mehmonlar universitetning o'quv va ilmiy faoliyati bilan tanishdi hamda talaba yoshlar bilan uchrashib, fikrlar almashdi. Dasturga ko'ra ilmiy amaliy konferensiyalar, ma'ruzalar, davra suhbatlari, muloqotlar, fan olimpiadalari, sport tadbirlari va tibbiy ko'rgazmalar tashkillashtirilgan. Hamda tashrif buyurgan mehmonlar bilan hamkorlikda tibbiyot talaba yoshlar bilan ochiq muloqotlar, mahorat darslari va seminarlar o'tkazilmoqda. Ayni paytda Toshkent davlat tibbiyot universitetida O'zbekiston va Qozog'iston tibbiyot yoshlarining do'stlik tadbiri bo'lib o'tmoqda. Qozog'istonning 7 ta tibbiyot universitetining talabalari, O'zbekistonning 9 ta tibbiyot universitetining talabalari ayni paytda hozir olimpiadada. Bu tarixiy voqea deb o'ylayman. Biz talabalar bo'lganimizda bunaqa sharoitlar bo'lmagan. Boshqa mamlakat talabalari bilan olimpiadalarda, spartakiadalarda ishtirok etishga imkoniyatlar bo'lmagan. Bu o'ylaymanki, albatta bu olimpiadani, spartakiadani, do'stlik musobaqalarini kelgusida o'zini natijalarini beradi. Qozog'iston O'zbekiston sog'liqni saqlash, texnologiya va kadrlar sohasida hamkorlik mavzusidagi forumda tibbiyot ta'limi va yosh olimlarni qo'llab-quvvatlash masalalari muhokama qilindi. Shuningdek, Toshkent davlat tibbiyot universitetining Smart simulyatsiya markazidagi oxirgi tibbiyot uskuna va mulyajlari bilan ham tanishdi. Toshkent davlat tibbiyot universitetida O'zbekiston va Qozog'iston tibbiyot yoshlarining do'stlik tadbirlari o'tkazilmoqda. O'zbekiston va Qozog'iston tarafdan umumiy 20 ta innovatsion loyihalar ko'rgazmasi tashkil etilgan. Bu innovatsion loyihalar tibbiyot sohasini rivojlantirishga, profilaktik tibbiyotga, raqamli tibbiyotga ixtisoslashgan loyihalar hisoblanadi va u loyihalarning hammasi sun'iy intellekt bilan mujassamlashgan. Bu loyihalarning taraqqiy etishi tibbiyot sohasida sun'iy intellekt va raqamli tibbiyotni yanada o'sib borishiga va bilimlarni ortib integratsiyasiga xizmat qiladi. O'zbekiston-Qozog'iston tibbiyot kunlari doirasida o'tkazilayotgan mazkur tadbirlarda sport musobaqalari ham qamrab olingan. Jumladan, O'zbekiston va Qozog'iston tibbiyot yoshlarining do'stlik tadbirlari doirasida stol tennisi, yugurish, shaxmat bo'yicha O'zbekiston va Qozog'iston tibbiyot oliygohlari talaba yoshlari o'rtasida Spartakiada musobaqalari bo'lib o'tmoqda. Ushbu tadbirlar ikki davlat tibbiyot universitetlari talabalari va ustozlarining tajriba almashuvi, ilmiy hamkorlik va madaniy muloqot maydoni bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Toshkent davlat tibbiyot universiteti hozirgi kunda O'zbekiston respublikasida xizmat ko'rsatgan fan arbobi professor Ahmedov Nasir Kamilovichning haftalik kunlari davom etyapti. Shu kunlarga Qozog'iston tibbiyot universitetlari bilan birgalikda o'tkazilayotgan ushbu anjuman juda munosib sovg'a bo'ldi deb o'ylayman. Talabalarimiz ushbu ma'ruzalardan o'zlariga kerakli bo'lgan juda chiroyli bilimlarni va albatta nafaqat talabalarimiz, hatto men shu universitetda ishlaydigan ustoz o'qituvchilarning hammasi ham o'ziga qancha yangiliklarni olmoqda va albatta bu kelajakda talabalarni o'qitishdagi qo'ygan qadamlarimizda albatta bu targ'ibot bo'lib xizmat qiladi va albatta bundan chiroyli o'rnak olgan holatda universitetimizni yanada yuksalishi uchun xizmat qilishga harakat qilamiz.
Haftalik doirasida rektorlar darajasida ikki tomonlama muzokaralar, yangi hamkorlik bitimlarini imzolash, yosh olimlar ilmiy loyihalari ko'rgazmasi o'tkazildi. Zero shu kabi tadbirlar ikki mamlakat oliygohlari o'rtasidagi ilmiy hamkorlik, madaniy aloqalar va yoshlar o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlashga xizmat qiladi.